savol bo'ldi ki, mana haj mavsumi kelishyapti. Kelgandan keyin kutib olishligi qanaqa, unga qanaqa bir marosimlar o'tkazishlik kerak, qo'y so'yishlik kerakmi, nima qilishlik kerak degan savol bo'lyapti. Endi aslini olganda bu büyük ibodatni amalga oshirib kelishyapti. Kelgandan keyin endi kutib olinadi, to'g'ri. Hurmat qilib hajda o'sha Ka'batullohning hurmatiga ularni kutib olinadi, ziyorat qilinadi, ular duosini olishni kerak. Yoki Allohni ibodatida bo'lib haj amalini qilgan insonlarda duolari ijobat bo'ladi. Borib endi ularni ziyorat qilib duosini olsangiz yaxshi. Endi unga marosim o'tkazishlik, qo'y so'yishlik nima desa, bu narsa shariatda yo'q aslida. Umradan kelsa yo hajdan kelsa qo'y so'ysin yo novvo so'ysin degan narsa yo'q. Bu odamni o'zining ixtiyoridagi narsa. İxtiyoridagi narsa. Kelsa qo'y so'yib, masalan, ihson qilsa o'zining nimasi, ixtiyori endi bu narsa. Yo'q, so'ymasdan ham, hech narsa qilmasdan kelgan mehmonlarga ziyorat qilib bo'lgandan keyin duosini olib ber, fataqib chiroq duo qilib kuzatib borsa ham bu narsa bo'laveradi. Shart emas qo'y so'yib boshqacha qilib marosim qilishning bu shart narsa emas. Ixtiyoridagi narsa. Xohlasa qilsa, xohlamasa yo'q. Bunda foydasi bor, misol ehson peshon qo'ysa. Ehsonda qilsa foydasi bor, qilmasa ziyoni yo'q. Misol. Shariatimizda bir ibodatni bajargandan keyin qo'y so'yib ehson qilsin degan joy yo'q. İxtiyoridagi narsa bu narsa. Xohlasa qiladi, xohlamasa yo'q. Palonchi hajdan kelib bir marosim qilmadi-yu, qo'y so'ymadi-yu degan gap to'g'ri kelmaydi.